Bu videoda biz magazindan u xil narsa olamiz va mana shu boks ichiga solib odamlarga sotib ko'ramiz. Bu videoda menga yordam beradigan Madyorbek bo'ladilar. Qani bo'lmasa biz ketdi narsalarni olamiz. Let's go. Mushuni ovqatdan sotamizmi? Qorni och studentlar yeydi. Xo'rlash bo'ldi. Nimalar bor? Kerakli narsa olish kerak-da, ani. Pampers. Nimada sotasiz pampersni? To'g'rimi? Pampers zo'r variant. Uydagilarga kerak bo'ladi, xudo xohlasa deysizmi? Nasib qilib qolsadimi? Uylansangiz biraddir. Voy. Bu yoqda nima qilamiz o'zi? Bu yoqda yili bizga kerak bo'lmaydi. Mana shu. Davay 4 minglikdan olaylik, 10 mingni oqilasan qachabi? Mashindan. Davay. 4 ming. Bu birinchi narsamiz. Ichiga salim. Bemalol. Qolib. Ketdi. Davay banan bosamiz bitta. Davay. Uje bizda ikkinchi narsa bor. Yana 8 ta. Oqlasa bo'ldi, ish qilib sota olsak bo'ldi. Biz unaqa yomon bola emasmiz. Lekin Pampers zo'r variantida lekin. Kakras, arzonlari ham bor ekan. 6000 so'm. Sen oddiy operatorsan. Sen hech qayerga bormagansan, cho'zsan. Shuni olamiz ham unda. No, davay, choy ham olamiz. Общий bizda 5 ta narsa bo'ldi. Endi yana 5 ta narsa topishimiz kerak. Bu nima? Lasos olamizmi? Atiga 109 ming ekan. 239 ming ham bor ekan, Atiga. Arzon. Ko'tarilib ketsak. Olishimiz uchun like bosib, obuna bo'lishni aytamiz. Donat silkangiz bormi, brat? Bor. Bo'ldi. Aydanat silkalarimiz bor biz. Pasta bo'ladi, donat qilinglar. Piyoz olamizmi? Rexona podarka qilamizmi? Prям studentga beramiz. Qimmat-u вообще. Studentlar sizlarni o'ylagan holda 10 mingga sotardim. O'zim ham gadayman, o'zim ham studentman. Donat qilinglar. Donat qilinglar. Minusi prям minusiga kirardik. Bo'ldi, короче, bizda mana 10 ta narsa bo'ldi. Da. Endi biz sekin soqqalarni to'lab chiqib ketamiz. Let's go. Biz chiqib oldik va bizda rovni 80 minglik narsa bo'ldi. Endi sizlar bilan birgalikda ko'ramiz, bu narsalarimizni necha pulga sota olamiz. Bo'lmasa, ketdi. Davayt choyni bekitaylik, pochinga. Choyni oluzi mana shu choyni odamlarga maksimal qimmatga sotishga harakat qilib ko'ramiz. Korobkaga tiquvzi. Endi korobkamiz yopildi. Bo'lmasa mana buni mobilografga berib sekin bekitamizda bu narsamizni hozir qimmatroqga sotishga harakat qilib ko'ramiz. Let's go. Biz 5 mingdan ko'proq yurib ikkita okani topib oldik va bularga qanaqa video otganimizni polностью tushuntirib berdik. Shuncha gapirganimdan keyin ularning javobini eshitishinglar mumkin. Rahmat akalar, charchamanglar, xo'p. Mana cho'ta bir qanaqadir g'alati choymi deyman-da. Egasi chiqmayapti, bor. Boydan beri aylanib yuribmiz. Egasi xosiyatsiz. Va o'sha gapni qidiryaptim hozir. Bilallar-da, mana video otuvdi-da, tushib bera olasizmi? Rahmat, uzr aka. Aka, 1 minutga mumkinmi? Videoga tushib bera olasizmi? Va mana xafa qilishyapti bular Zafar. Uni qizlarni oldiga boramizmi? Men qo'rqaman. Yuring. Men bormay cho'chimang. Qizlarni oldiga ket. Kir. Opacha video kontent qilyaptilar, bizani kontentga ham по-любому tushib beradilar. Donat qilinglar. Zerikanlarni aytibdilar, bor donat qilinglar. Assalomu alaykum opacha, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? 1 minutga mumkin shunda video olsak. Yo'q demasanglar. Ko'rdik, video otgan ekansiz, tushib bering deyapmiz-da. Bizda narsa bor. Xohlasangiz ushlab oling qo'lingizga. Siz tutib turing-da. Bo'ldi. Qo'limizda narsa bor va bu narsani libboy summaga sotsangiz bo'ladi. Siz uchun skidka qilmayli. O'zingiz og'zingizdan chiqqan summaga beraveramiz. Qochini urib berasiz birinchi. Faqat ichida borligini siz bilmaysiz. O'sha qiziq bo'lish uchun taklif qilma, prosta ochib ko'ring. Voy, biz 1 soatdan beri aylanib yuribmiz-da. Ko'ngildan chiqadi. 5 ming? Davay. Keyin bu bitta duo qilib beradilar, ishlarimiz rivojlanib ketib qolsin. Xo'p, oldik birinchi pochinni ochishingiz mumkin. Kameraga qarab olsangiz, da. Oching. Choy. Bu jonga berasiz, maza qilib damlab ichadilar. Oling. Ko'ta rahmat. Kakras kerakmi? Charchamanglar. Rahmat. Xudoy bo'lsin, rizqlaring ulug' bo'lsin, ko'lma jalang, sog' bo'lsin, omadlaringiz bersin. Hamisha ishlaring o'ngdan boshlaydi. Rahmat. Bu charchamanglar, xo'p, rahmat sizlarga. Birinchi zo'r narsamizni sotib oldik. Pochin mayli. Birinchi pochin bo'lganligi uchun arzonga berardim. 10 ming deganda по-любому olishmasdi. Biroq qarang-da. Hozir mana kameraga choy chiqdi-yu. Choy chiqdi. Agar britva solganingizda nima qilardingiz? Men kelmasdim britva solganimga. Buni oldiga kelmasdim men. Endi keling, bro. Biz ikkinchi narsamizni solaylik-da. Uni orqamizda ikkita brat o'tiribdi. O'sha bratni oldilariga borib ko'ramiz. Endi biz ikkinchi narsani solishimiz kerak. Ham buni ochamiz va nimani solsak bo'ladi? Keling bu safar mentallik. Просто так. Men
mashina sotgim kelyapti negadir. Как раз ichiga ham sig'ar ekanda. Buni anta o'tirgan bratlarga borib sotib ko'rishga harakat qilamiz. Agar olishmasa, yozib yuboringlar. Ketdi, davay. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz vakil? Charchamayapsizlarmi? Ishlayaptimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Videomiz maylum olsak, qarshiligilar yo'q. Ichida narsa bor. Hozir anta bitta opagam sotdik. Mana shu narsani liboy summaga olsanglar bo'ladi. Buni ichida qimmat qanaqadir narsalar yo'q. Prosta kulgili, qiziqarli narsa bor. Qancha summa bera olasizlar, shu narsani sizlarga beramiz. Ichida nima borligini hozir sizlar bilmaysizlar, biz bilamiz lekin. Prosta kontent qilib beryapsizlar bizga. Liboy, xohlasanglar taxmin qilib ko'ringlar. Nima bor deb o'ylaysizlar ichida? Ichida qog'oz va pul. Nechi pul eng kam? Eng kam deyilmaydi 10 ming. 10 ming berasiz. Bosh. 15 qiling. 10 ming. Sodalashinglar 10 ming. Davay. 10 ming bo'lsa 10 mingda. Duo ta'sir qildi shekilli. Da, ana kenaydan duo olib kelyapmiz-da. Rahmat. Xo'p, ochasizmi? Qani? Oldidan ko'tariladi. Sizga kerak bo'ladi yoki yaxshilik ishlating. Rahmat. Xohlasangiz siz ham ochib ko'ring yoki. Ha, rahmat, charchamanglar. Xo'p. Короче, уже biz ikkinchi narsani sotib bo'ldik. Ichkariroq kirib ko'ramiz. Balki o'sha yerda ham normal narsa bor. Men hech o'rgataman-da. Oldindan olib betaman, san o'zini qornini o'ylaydimi, bilmayman narsani. Вообще. O'rgangin tezroq. Soqqa qilishni o'rganish kerak, tushunasizlarmi? Onasi ham sen shunaqa ham zo'r bola bo'lamanmi? Qanchaga olgandingmi? Uni 7 yo 8 ga olgandim menimcha. Menimcha zo'r ketdi. Like bosish kerak просто. Bratlar, mujik ekan, agar ko'rayotgan bo'lsangiz, donat qiling. Addush ichiga. Ya, Azal. xo'p, o'lja qidiraylik, o'lja. Lekinchi, paralarni ushlash zo'r yo'lda, parani ushlasak, agar qizni tushishiga ham rozi bo'lsa-chi, ham qizi bor joyda u javka qila olmaydi. Okey, 20 ming bering, deya olmaydi-da. Qizini oldida tipa ochko ishlash shu. Lekin hammasi ham emas. To'g'ri tushunadiganlar ham bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Biz issiq havoda sizlar uchun kontent qilamiz. Sizlar ne like bosmayapsizlar hali ham? Urilib ketsang, lekin aytib qo'y. O'zing aniq qilasan, o'zing javob berasan. Men seni yoningni olib, orqangni olib o'tirmayman, ukam. Endi ikkinchi narsamiz, keyingi narsamizni ham bekitib olishimiz kerak. Короче, okajonlarim, mehribonlarim, biz keyingi narsamizni ham bekitamiz. Xo'p, nima olsak bo'ladi? Davay влажение sotib olaylik. Yo, semchkani sotamiz. Davay semchkani sotamiz. Semchka ham как раз sirada. Kelib sig'adigan narsalar olganmiz. Loki jog'iz gapiz. Jog'iz gap. Savdomizning rivojini bersin. Agar hozir qizlarni oldiga boramiz, sotib olsak, boy ketsam 100 ming beramiz. Qachondir ketsa 100 ming berar ekan. Javob, mana shu video saqlanib qoladi. 100 ming ishtir. Qana opachalar ko'rdim, men Instagramga video oldim. Voy, tasavvur qilsam, yig'lagim keldi. Mana opachalar ko'rdim hozir, qani? Haq ochib ketishdi. Tiqorishingga azina qo'yapti burnimga lekin. Operatorsan. Sen oddiy operatorsan, hech qayerga bormagansan. Mr. Beef deganda qaratish kerak bunda. Assalomu alaykum. Abdumalik, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ishlayapsizmi? Yuribsizmi? Aylanib yurdik, sizni ko'rib qoldik. O'zingizdan jigarsiz. Ichida narsa bor. U iPhone 15 Pro Max'lar emas-ku? Yo'q. Nima bormi? Xo'p. Taxmin qilishingiz kerak. Summa qo'yishingiz kerak, shuni sotib olasiz. Sotib olishga majbursiz. Tak. Nima bor deb o'ylaysiz? Просто taxmin. Yo'q, yomon podskaska qilib qo'ymasin lekin. Yana bitta. No, bilmadim, nimadir. U buyoqdagilarni sotib ketishimiz kerak. Uydagilar kirgizmaydi agar buni sotmasa. Nima deb o'ylaysiz? Topa olmadingizmi? Necha pulga sotib ola olasiz shuni masalan? Necha pul berasiz? Eng qancha mayda pul. Qaranglar, 300 mingcha chiqadi hozir. Yo'q, 200 ming talilarmi? Jiyarimda. Mayli, eng maydasi mayli 14 ming sotib oladi. Davay. 14 ming berasiz, buni ochamiz. Eng maydasi. Addushi. Xo'p, ochib ko'ringchi nima bor ekan ichida. Hozir. Qanaqasi ochiladi? Ha, bunaqasi ekan. O'zim yasadim mehnat. Semchga uchalanglar o'tirib olib, maza qilib chaqib o'tirasiz. Havasga bormasdan semch olganda mashina bo'ldi hozir. Duoga bermaysizmi? Duoga beramiz, endi biz ham tushunaylik aka. Oila, bola chaqa deganda. Hamma pul mana shu bratda menimcha. Ahmad aka, charchamang, addushek yurasiz lekin. Rahmat. Siz ham ovorasizmi, aka? Siz ham ovorasizmi? Duoga bersanglar oladi. Yo'q, qachab 10 ming qiling, tashib ketamiz. Nima 10 mingmi? Hozir solamiz bekitib. Anularni ichidami?
Da. Yo'q, yarmini ko'rmadingiz aka. Bir aylanib kelinglar bir bekit. Bo'ldi, 5 minutda qaytamiz. Bo'ldi. Rahmat, charchamanglar. Abdumalik aka o'zimizni jigar bo'ladilar. И pullarini sekin shildik, normalni. Yaxshi. Hozir narsani sotib olish kerak-da. Uspet qila olmayapman narsalarni sotib olish. Keling, brat, men berib turib ushlab turaman-da, ko'zingizni yumib bitta tanlab bering, libboy narsani. Faqat ko'zingizni yuming-da. Ham yumilsin. Kofe. Soling. Demak, keyingi qurbonimiz bizdan kofe sotib oladi. Ya'ni kofe yutib oladi. Bu sizga. Bo'lmasa, opachalarga sotib ko'rishga harakat qilamiz. Let's go. Mr. Beast. Sen uspet qilmayapsan qaratishga. Sirazi qaratishing kerak. Brat, suvga keltirib bersangiz 5000 beraman. $5000 So'mida. Joyida. Sen tashlab ber, 10,000 beraman. Uspet taqib qo'ymading. Videoga tushib bera olasizmi 1 minutga? O'zim soqada ekansiz endi. 1 minut shundoq. Yaxshi, sizlar akalar charchamayapsizlar. 1 minut vaqtingizni olsak bo'ladimi? Videomizni mayli olsak. Magazindan narsa oldik. Sizlarning emotsiyalar uchun bu narsani sotib olasizlar, biz sizlarga beramiz shu narsani. Libboy summani olsanglar bo'ladi. Mashinangiz bor ekan, lekin brat, sizda kamida million bor-da, hozir oldingizda, to'g'rimi? Mashinada bo'ylanman. Magikarga o'xshab ketdi-da. Xo'p, nech pulga sotib oladi shu narsani? Xohlasangiz taxmin qilib ko'ring. Nima bor deb o'ylaysiz? Ochmaysiz lekin. Xo'p. Yengilroq narsa, arziydigan narsa. Kapi 50 ming so'm beraman. Yo'q-a? Ha. Rosa hazillashmayapsiz. Seryozni. Давай. Aytdim-ku, okada kamida 100 beradi. Rahmat. Kameraga qaraysiz, endi ochib ko'rasiz buni. Qani? Emotsiyasi qiziq. Yo'q, mana bundan tepaga ko'tariladi. Kofe aka, maza qilib. Maza qilibsiz. Rahmat aka, abdishi charchamay yuraydi sizlarga. Soqa qilishni bilish kerak prosta. Madiyor nima deyapmanmi? Gap yo'q. Hayron qoldim hozir. Master klass ko'rsatib. Bashariga qarab bilaman. 100 turibdi okada, o'zim ko'rdim-ku. Aka 50 mingga sotib oldilar. Короче, pashti to'ldirdik. Eng qizig'i 6 ta narsa bor-da, hali bularni qachon sotib olamiz? 1 million soqqa qilib yuboradi shekilli bu ketishdi. Davay, $100 topmagach ketmaysiz. Kitobchi brat. Hazillаш. Hech kim ko'rib qolmasin. Короче, biz endi narsa tanlab, solib yana soqqani qilamiz. Xo'p. Davay, bu safar britvani sotaylik. Bizda britva. Ko'rmaysizmi? Masalan, palchik, ani opachalarga mana buni sotaylik unda. Ketdi, короче, mana bu sig'mas ekanda eng qizig'i. Bo'ldi, всё. Amalasak bo'ladi. Naryoqda opachalar bor-da, o'shalarni oldiga borib, ham shu narsani opachalarga sotishga harakat qilib ko'ramiz. Ketdi. Kommentariyada aydanat silkalari turibdi. Xohlovchilar qilsanglar bo'ladi. Videolarimizda balki olib chiqishimiz ham mumkin. Chiroyli gapirib beraymi? Albatta. Ulug'beyning kontentlariga o'z hissangizni qo'shmoqchi bo'lsangiz, pastdagi silka, ya'ni havolalar orqali donat qiling. Va yangi kontentlar chiqarib boradi. Albatta. Yaxshimisizlar? 1 minutga mumkinmi shundoq? Video olsam maylimi? O'tiringlar bemalol, agar tushmaydigan bo'lsangiz mayli. Buning ichida sizlarga ham kerakli bo'lgan narsa bor. Faqat nimaligini sizlar bilmaysizlar. Bu narsa sekret, mikrofonimiz qani? Yo'qmi? Ushab tursangiz-chi. Xohlasangiz ushab oling. Bundoq qilsangiz mana bu tomonda. Ana. Ichida narsamiz bor. Shuni nech pulga sotib ola olasiz, sizga tashib ketamiz buni. Imini o'sha yerdan shu narsani solib sizlar uchun keldik, uzoqdan. Qarab turamiz, 1-2 soatdan beri o'tiribsizlar. Quruq qo'l bilan ketmaylar deydi. Qanchaga olib qola olasiz shuni? Xohlasanglar tashlab yuboringlar o'rtada. Qanchaga qolamiz? 15 qiling beraveraman. 10 mingga. 15. Yo'q, 10 ming tekis bo'ladi shunda. 10 ming. Bizlar ham o'ylang, endi bola chaqa boqishimiz bor. Mana buni ko'ryapsizmi? Biz studentmiz, bizga o'sha. Biz ham studentmiz. Mana buni boqish kerak, mana. Kattaligini ko'ryapsizmi? To'g'ri ko'zlar. 15 qilinglar, tashlab yuboringlar shunday endi o'rtaga paddeshka qilish kerak. Net men bularga olib beraman 10 ming. Yoqmasa-chi bizga? Yoqmasa, mana bu bolani urasizlar. Voy. Bunaqa bo'lmaydi. Sizlarga qiziq men bularga olib beraman. 15 qilaylik shuni. Madiyor berib turmaysizmi 5000 bularga? Student tushunish kerak. Bozorga borib yurgan olib ekanlar. Voy, mana adab предприниматель. Mayli, 10 ming berasiz, sizga tashib ketaman. Qizlardan 10 ming shilib oldik. Endi ochib ko'rishingiz mumkin. Bu yoqdan ko'tariladi tepaga. Oching-da. Трубочка. No, kerak kerak bo'ladi. Darsda o'sha kola olib, trubishka sotib olib o'tirmaysizlar. Menimcha foydasi tegadi sizlarga. Rahmat kattakon. Charchamanglar, xo'p, rahmat. Ketdi. Operator santallar berki, jonki. Ber buni. O'shab turaman.
Если что, bu qop-qora bola. Ayt mana buni sotaylik. Mana shu bola sotyapti san. Sol edi. Sani bir hamma og'ir bosiq, bir normalniy bola deb o'ylaydi, sen lekin geysan. Sen geysan. Abdush. Qo'ling ko'rinmadi deb o'ylayapsanmi? Ichida sizga kerakli bo'lgan narsa bor. Bu narsani xohlagan summangizga sotib olishingiz mumkin. iPhone 15 nimadirlar emas. Magazindan olingan qiziqarli, kulgili narsa bor. Liboy summa aytasiz, to'g'ri kelsa sotib olasiz, ili ochamiz, shunday menga kontent qilib bergan bo'lasiz. Rozimisiz? Ichida nima bor deb o'ylaysiz, prosta taxmin qilishingiz mumkin. Pul o'zi kerak. Pul. Shu narsamizni necha pulga sotib ola olasiz? 10 ming so'mga. Yo, davay. 10 ming bo'lsa 10 mingda. Akamlarga ichidagi narsani 10 mingga sotyapmiz. Abdushi, endi o'zingiz buni ochib ko'rib berasiz. Voy, zo'rga. Rahmat aka, Abdushi. Ijodlayapman. Aha, rahmat, charchamang aka. Короче, yana 10 ming bor. Vlajniy salfetka sotdik. Va nihoyat ozgina Nihoyat. Do'sti emasmi? Yaxshi ketib qoldimi? Soqqalarni bosamiz, prosta-chi bundoq boshida kirib olish kerak-da, keyin soqqa qilishni bilish kerak, tushunasizmi, brat? Endi to'xtaymiz mana bu bir chekkaroqga, narsamizni sotib olishimiz kerak. Keyingi qurbonimizga shu narsamizni sotib beramiz. Men tanlayman yana. Mashinaga anonim ketdi bitta. Nima? Bilmayman, nima, cho'ta qanaqadir yoqyapti. Shu narsamizni keyingi qurbonimizga sotib beramiz. Balki qiz bola bo'lishi ham Bu mumkin. antdagi bratlar bilan gaplashmadikmi? Yo'q, ketdi o'sha bratlarning oldiga. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? 1 minut vaqtingizni olsak bo'ladimi? Video olayotgandik. Maylimi? Buni ichida bitta narsa bor. U narsa qimmat ham emas, arzon ham emas. O'rtacha narxdagi. Buni o'zingiz xohlagan summaga sotib olishingiz mumkin. Taklif berasiz, agar taklif to'g'ri kelsa, bu narsani sizga beramiz. Bunga o'zim xohlagan narxni beraymi? Xohlagan narxingizni berasiz, to'g'ri kelsa u pulni bizga berasiz, biz bu narsani sizga beramiz. Qancha bera olasiz? 20 ming bo'ladi. Mayli, davay. 20 ming bo'lsa 20 ming. Ha. 20 mingga. Men Bo'ladi, faqat kartada. Mayli, tashlab bersangiz bo'ladi. Akam 20 ming tashlab berdilar, vashi respekt, gap yo'q akamga. Endi buni o'zingiz ochib berasiz. No. Qiziqishga-da prosta. Qani, ochib bering. Bu odam bundoq tepaga ko'tarasiz. Okey. Sizga kerak bo'ladigan narsa. Yaxshilik ishlating. Okey, Addushi rahmat. Kontent zo'r bizga yordam berdingiz. Mayli, aka, charchamang. Xo'p. Aha, rahmat. Bo'ldi. Biza уже plyusdamiz. Necha pul bo'ldi deb o'ylaysiz? Bizda ikkita уже kartaga tashlab berishdi, qolganlari nalichi bo'ldi. Videoni oxirida hisoblaymiz-da, necha pul plyusga kirdi, o'shanda biznes qilsanglar ham bo'ladi, esli ishda. Har kun kelamiz endi biz. Yana stallab bering, nimani solamiz bu safar ayting. Davay. Hech kim Faqat qo'rqmasin buni deymi? qizlarga sotish kerak deb o'ylayman. No. Yoki yosh bolalarga, yoki boboylarga sotish kerak. Короче, bizda keyingi narsa Go'sht. O'sha narsa. Ketdi. Ketdi garichin. Buni ham sotib, buni iloji bo'lsa rostdan qizlarga sotish kerak yoki bratlarga. Sen nima tepadan olsan? Sharmandama gapirib ko'ring, davay, bitta probaga. Короче, gapira olmayman deyaptilar-da, qizlarga gapirib ko'ring, prosta probaga. Siz ham rivojlantirib rusagan. Bosh o'rish kerak, всё. Qaytgan baland gapirib, davay. Assalomu alaykum. 1 minut. Rahmat. Birinchisining o'zida to'kildilar, brat. O'zi zo'rg'a gapiryapman. Assalomu alaykum deyishim bilan sraz sindirishdi. Qo'yishga o'ldilar-yu. Yo'q dedilar. Rahmat dedim. Esda qoldi, ko'tarilib ketsam mayli. Go. Assalomu alaykum. 1 minut vaqtingiz olsa. Mana mashina qani deydi O'zi sizga. endi Davay, necha bro. vaqtda video olman. Davay, bro. Sizga ishonaman men. Qachondir. Assalomu alaykum aka, 1 minutga mumkinmi? Biza video otuvdik-da. Yomon narsa emas, siz odamlar qaytaraveryapti-da. Mashinik dori. Nima qilish yo'q? Korobkada narsa bor. Unaqa 100 millionlik qimmat narsalar emas. Magazindan olgan narsalarimiz. Rozi bo'lsangiz, mashina qanchadir narx aytasiz, sizga tashab ketamiz. Ichidagi narsani. Ichidagini ochmaysiz hozir. Qimmatlatib ko'ring. Da, bo'ladi. Taxmin qilib ko'rsangiz, qimmatlatib ko'rsangiz bo'ladi. Shu narsani liboy summaga sotib olasiz, biz sizga tashab ketamiz. Siz emotsangiz, bizani obunachilarimizga qilsin. 5 ming kerak. Bo'ldi, ochmang, ochmang. Nima? Ochmang-da shu. Necha pul berasiz shunga emas? Davay, tashlash. 5 ming bermak. Oqlamaydi aka. Asl ketganman meni. Voy, 10 ming bering hozir ras. Davay, aka, joyida. Arziydimi shunga? Arzidigan narsa aka, maza qilib yo'l. Davaymi? 10 ming bering, mana bularga bering pochinni. Rahmat. Men siz ochtiring endi o'zingiz. Davay. Oching. Jiyanlar bo'lsa jiyanlarga berasiz, oling aka shu sizga. Olasangiz, yeb ichib ketasiz. Olib qo'ying. Yo'q, olib qo'ying, aka. Olib qo'ying. Anoningiz yo'q, jiyanlarga berib yuborasiz, aka. Mayli, rahmat, charchamang. 5 ming bering hozir ras. Davay, bro. Jiyanlarga berasiz, oling aka shu sizga. Olib qo'ying. Yo'q, olib qo'ying, aka. Anoningiz yo'q, jiyanlarga berib yuborasiz, aka. Mayli, rahmat, charchamang.
Aka lekin nito'g'roq bo'lib qoldilar qanaqadir. Zo'rg'a Mana 10 ming ishladi. bor, aka. Zo'rg'a. Pulni bering aka bankka. Sразу. U pul birovlarga ketmaydi. Keyingi kontentlarga Da keyingi kontentlarga. Ana opachalarga men sotib beraman mayli sizlarga. Voy, Zafar. Assalomu alaykum aka, yaxshi. Bir minut vaqtingiz olsak bo'ladimi? Shunda video otdingda maylimi olsak? Ichida narsa bor. Bu narsa magazindan olingan, uni qimmat yoki yomon narsa emas. Libboy narxi aytasiz, shu narsani sizga tashib ketamiz. Emotsiz biz uchun qiziqda. Farqi yo'q Libboy. Endi 2000, 3000 tashamasiz. Yo'q, kimimiz? Qancha bera olasiz? Qarab Katta meniki lekin. Mayli bo'laveradi karta. Necha pul berasiz? Beramiz 10 mingmi? Ну давай. 10 ming bo'lsa 10 mingni. Prям maza qilib ishlatib ketasiz. Bu. Akamiz tiqormading ichiga yaxshi. 10 ming tashlab berdilar va aka ochishingiz mumkin. Bu yoqdan tepaga ko'tariladi va shu narsa sizga bo'ladi. Ko'rib, maza qilib shimib yeb ketasiz aka. Abdush rahmat, katta yordam berdingiz bizga. Charchamang aka, rahmat. Bitta narsa qoldi, bitta. Odamlarni vaqtdan olib shuncha narsa qolmasizlar. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Ketamizda bitta narsa. Birat soling shuni. Solmasangiz bo'lmaydi prям. kim tanlaydi? Nima solishni? Kim tanlaydi? Sizlar tanlaydi, obunachilar. Bu lekin narxiga arziydigan narsa. Qanchaga oldik? Qanchaga oldik buni? Nima 10 ming atrofida shekil 7 ming. Lekin ishoninglar 50 lar ko'rdik, 5 minglar ko'rdik. Ketdi mashton metro tomonga yuraylik, balki shu yerda sotilib qolar. Bu challenge men o'ylaganimdan ham rosa qiyin bo'ldi, chunki odamlarga sotish prosta problema, ko'p odam ignor qilaveradi, ko'pchiligi qaramaydi ham. No, nima bo'lganini video davomida ko'rib olinglar. Hintlarga sotamizmi? Ko'rdik-ku. Assalomu alaykum aka. 1 minutga mumkinmi shunda video otdi tushib bera olasizmi? YouTube'ga. Shuni 1 minut vaqtingizni olamiz, agar yoqmasa ketaverasiz. Mayli? Ichida narsa bor. Bu narsa qimmat ham, arzon ham emas. Libboy summani taklif qilasiz. Agar o'sha narx to'g'ri keladigan bo'lsa, bu narsani sizga sotamiz. Xursand bo'lib ketasiz. Ichida kulgili ili sizga yoqadigan narsa bor. Prosta emotsiz bizga qiziq. Necha pul bera olasiz bu ichidagi narsaga? 10 ming. No, davay. 10 ming so'mga. O'sha oxirgi narsamiz, aka. Biz abetdan beri yuribmiz. Oxirgi narsamizni ham 10 mingga sotyapmiz. Akamiz olib qolibdilar. Rahmat. Mana shu ko'tarasiz, ichidagi narsa sizga. Rahmat aka. Charchamang. Ishlaringizga rahmat. Rahmat. Hamma narsamizni sotib bo'ldik. Pustoy, korobka, уже hech narsa qolmadi, lekin normalniy qiynaldik. Bu sotish qiyin ekan rostdan, brat. Da, men 4 martami 5 marta bordim. Gapimni oxirigacha eshitishmaydi ham. Yo'q deb ketishadi, og'zimga urib yopib tashlashdi, uje men motivatsiyam o'ldi. Lekin boshqacha videolar bo'lsa chiqaveraman lekin agar. Xohlasa videolar to'xtamaydi, like bosib obuna bo'linglar. Ili eng qiziq joyi, necha pul topganimizni hozir o'tirib hisoblaymiz. Let's go. Obuna bo'linglar. Короче, biz 80 ming расход qildik va necha pul chiqarib oldik deb o'ylaysizlar. Короче, 4 soat ichida biz 159 ming ishlab qo'yamiz. Gap yo'q, gap yo'q. 159 ming, yomon emas. 109 ming naqd ili qolgan 50 mingini kartaga tashab berishgan. Shunaqa biznes qilsanglar bo'ladi. Короче, video yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Bunaqa kontent boshqa chiqmaydi.